Salam balacalı. Bir de zirikme yapsılar mı? Bugünkü maşgulatka tayyor mısılar? Unday bo'lsa boshladik. Bugün biz sizler bilen maşakkatli kasblardan biri ot uçuruvchilar kasbi haqida suhbatlashamiz. Bu kasb judayam maşakkatli hamda sharafli kasblardan biridir. E'tiboringizni mana bu kompyuterga qaratishingizni so'rayman. Mana bolajonlar, mana bu suratdagi o't o'chiruvchilar mashinasi. O't o'chiruvchilar mashinasi katta va qizil rangda bo'ladi. Mashinaning ichiga juda ham ko'p suv sig'adi. Mashinaning uzundan uzun shlankasi hamda narvoni bor. Bu narvon va shlankadan olovni o'chirishda foydalanishadi. Mana bu suratidagi o't o'chiruvchilarning ish qurollari hisoblanadi. Bu ish qurollaridan o't o'chiruvchilar o't o'chirishda foydalanishadi. O't o'chiruvchi amakilarning ishining mashaqqatligi shundaki, ular o'z jonini xatarga qo'yib, yong'in sodir bo'lgan bino ichida qolgan insonlarni hayotini saqlab qolishadi. Bolajonlar, yong'in chiqqanida doimo kattalar 104 raqamiga qo'ng'iroq qilib, o't o'chiruvchilarni yordamga chaqirishlari kerak. O't o'chiruvchilarning maxsus kiyimlari bo'ladi. Bu kiyimlar o'zidan issiqni, olovni o'tkazmaydi. Uyimizda yong'in chiqmasligi uchun gugurt va yong'in chiqarib keltiruvchi vositalarni o'ynamang. Shuning bilan bizning mashg'ulotimiz tugadi. Bolajonlar, sizlarga mashg'ulot yoqqan bo'lsa, o't o'chiruvchilar mashinasini rasmini chizib yoki plastilin yordamida tayyorlab, bizlarga onlayn orqali tashlashingizni kutaman. Bugungi mashg'ulotimiz tugadi. Keyingi mashg'ulotda ko'rishgungacha xayr.